bu yakın zamanda şu Andijon tomonda bir güzel kız yaşardı. Meni ham bilishardi. Uni har bir so'zlari kulib turar ko'zlari. Yurishlari chiroyli, o'zi bir ham iboli. Tim qoradir qoshlari, beliga tushar sochlari. U savdogar qiz edi. Rostdan ham go'zal edi. Yuzlari qirmiz misli, ismi ham Matiz asli. Meni ham o'tkir tilim poylardim uni yonini. Uch ko'chada turardim, qaytishini bilardim. Shu payti o'z ko'rindi. Meni qalbim sevdi. Shamol ham sariyalardi, u men tomon kelardi. Yo'lini to'sib, asta gap boshladim barpasda. Rosti, sizni sevaman. Yigitingiz yo'q, bilaman. Sevaman jondan ortiq, bor butun sizga tortiq. O'sha go'zal ko'z bilan, shirangina so'z bilan, hozir vaqtim yo'q edi. Ertaga keling dedi. Sevganim uyga ketdi, qalbim sevinib ketdi. Qani endi tong otdi, u ham sevishini aytdi. Qiz sevgisi dilida bo'lmas, sira tilida. Sevgisi dilda yotar, qachondir oshkor etar. Faqat meni sevardi, buni hamma bilardi. Oradan o'tib yillar, orzumand baxtli kunlar, ammo hech ham o'pmadim. Undan zo'rim topmadim. Bir qancha yillar o'tdi, uni ham bo'yi yetdi. Bu orada ovchilar keldi unga sovchilar. Odamlarni tilida shu kunlarni birida unga to'y qilayotganmish. Kuyov paxta berganmish. Sevganimni chaqirdim, bor ovozda baqirdim. Ko'cha gumburlab ketdi, ovozim ko'p ketdi. U ham qo'rqib ketdimi, chopib yugurib chiqdi. O'zimni ko'rgandan so'ng darrov kiyinib chiqdi. Sekin men ham boshladim, asta qo'lini ushladim. Jonim, sizni ko'rgani, ahvolingizni bilgani, eshitib yonib keldim, sovchilar ketdi, bildim. O'zim nima bo'lyapti, onangiz nima deyapti? Nahot, unga berishdi. Meni tirik so'yishdi. Qiz, ahvolimni bilardi. Ne deyishni bilardi. Sekin egib yerga bosh, ko'zga oldi jiqqa yosh. Vujudida harorat, so'z aytdi, ming shijolat. U menga bir gap aytdi, muzlab qoldim shu paytda. Asta kirib bag'rimga boshim qo'ydi, yelkamga. Bu oxirgi uchrashuv, shu bugun vidolashuv. Hatto sevishan aytdi. So'ngra uyga qaytdi. Yurak bag'rim ezildi, yolg'iz menga sezildi. Sevganimsiz bu olam bo'lar menga dard alam. Men bir o'zim kemadim, unga bir ermagidim. Baxt qaro ojiza qilolmadim mo'jiza. Saqlash uchun borimni, nomus ila orimni Tangriga faryod dedim. Taqdirimdan dod dedim. Rahmi kelib Allohni men bandagi gunohni asta dardimni oldi. Shu qizdan ko'nglim qoldi. Ularnikiga bugun keladi savat tugun. Sovchilar rasmin qilib, atayin shuni bilib, qo'yni ham ot kelishdi. To'y belgilab ketishdi. Erta turib indinga kelishadi kelinga. Ona yaxshi o'y qilib, shiringina to'y qilib, o'shanga uzatdilar. Yor-yorlar uzatdilar. Mana to'y ham boshlandi. Meni ko'nglim g'ashlandi. Keyin ko'chalar toradi, hamon ko'nglim boradi. San'atkorlar kuylaydi, yor-yor qo'shiq yangraydi. To'yxonasi bezalgan, meni bag'rim ezilgan. Qarichonlar kelishib, o'zicha baxt tilashib, to'yni ham tugatishdi. Asta uyga qaytishdi. Tillo ayvon oldida, kuyov bola yonida kelinchak kirib ketdi. Bag'rimni tilab ketdi. Shu kecha bag'rim tilib, ertaga tong otadi. Sevgan qizim bu kecha o'sha bilan yotadi.